Adolat davlatning ustuni, mustahkam poydevori. Ayni tamoyil har bir mamlakat taraqqiyotida g'oyat muhim ahamiyat kasb etishi barobarida demokratiya darajasini belgilovchi mezondir. Shu ma'noda yurtimizda sud huquq tizimini muntazam ravishda isloq qilib borish, sudlarni chin ma'noda adolat qo'rg'oniga aylantirish yo'lidagi qat'iy sa'y-harakatlarni ta'kidlashimiz lozim. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev mazkur jihatga alohida e'tibor qaratib, sudyalar qonunlarning tolmas himoyachilari, adolatning mustahkam ustunlari bo'lishi lozim degan so'zlari ta'bir joiz bo'lsa, bugun mamlakatimiz sudlarining shioriga aylangan hamda bu ezgu g'oya amalda o'z isbotini topib kelmoqda. Barcha instansiya sudlari tomonidan 2018-yilda 37 nafar shaxsga oid ishlar yuzasidan oqlov hukmlari e'lon qilingan bo'lsa, mazkur ko'rsatkich 2019-yilda 27 nafarni hamda 2020 va 21-yillarda 33 nafardan shaxsni tashkil qilgan. Yoki deylik, 2021-yilda 1238 shaxsga nisbatan 867 ta jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov organi tomonidan qo'yilgan ayblovlar o'zgartirilib hukm chiqarilgan bo'lsa, shundan 449 shaxsga nisbatan dastlabki tergov organi tomonidan shaxsning aybloviga qo'yilgan jinoyat kodeksining moddalari to'liq chiqarilgan. 140 shaxsga nisbatan modda qismi yoki bandi chiqarilgan. 212 shaxsga ayblovga qo'yilgan jinoyat kodeksining moddasi va boshqa moddaga malakalangan. Hamda 591 shaxsga nisbatan ayblovga qo'yilgan ayblov moddasining boshqa qismi yoki bandiga o'zgartirilgan. Sudlar ishlarini ko'rish jarayonida masalaning hamma jihatiga e'tibor qaratib, taraflarni atroflicha eshitib, har bir holat va dalilni sinchiklab o'rganib, ana undan so'ng barchasini adolat tarozisiga qo'yib ko'radiki, bu oqni oq, qorani qora deyishga asos bo'ladi. Tizimda uzoq yillar ishlab, ayni paytda keksalik gashtini surayotgan sud faxriylari, tajriba maktabiga ega ustozlar shogirdlarga bir jihatni qayta-qayta uqtirib kelishadi. Ya'ni, sudyaning har bir qarori qonuniy bo'lishi mumkin, ammo doim ham adolatli bo'lmasligi mumkin. O'z ustingizda shunday ishlangki, qaroringiz ham qonuniy, ham adolatli bo'lsin. Bu kabi ibratli pandogitlar sudyalar faoliyatida muhim ahamiyatga ega. Shu ma'noda viloyat sudlari tomonidan 2021-yil davomida 1731 shaxsga nisbatan qonun sanksiyasida ko'rsatilgandan kamroq jazo tayinlanganligini e'tirof etishimiz lozim. Bu kabi jihatlar davlatimiz siyosatining kechirimlilik, insonparvarlik tamoyillariga xos va mos desak mubolag'a emas. Bilamizki, araz va gina qudratni unutib, o'zaro kelishmovchilikni bartaraf etish, bir-birini tushunish, yarashish kabi xislatlar xalqimiz qadriyatlariga xos fazilatlardan biri. Mana shunday yaxshilikka undovchi urf-odatlar sudlar tomonidan ishlarni ko'rish jarayonida ham muhim ahamiyat kasb etadi. Ya'ni aksariyat hollarda ishni ko'rib tugatishga asoslar mavjud bo'lsa, bunday vaziyatda sudya tomonlarni yarashtirish tarafdoridir. 2021-yilda 3409 shaxsga doir ishlar taraflar yarashganliklari sababli ko'rib tugatilganligi ana shu fikrning isbotidir. Albatta, inson zoti xatodan xoli emas. Ayniqsa yoshlar orasida bilib bilmay, ko'pincha nojo'ya xatti-harakatlarni oqibatini o'ylamay jinoyat sodir etish hollari uchrab turishi sir emas. Bunday holatda sodir etilgan qilmishning holati va darajasiga qarab shaxsga nisbatan kafolat xatlari asosida yengillik berilishi qonunchiligimizga xos xususiyatlardan biridir. Viloyat sudlari tomonidan 2019-yilda 125 shaxsga nisbatan jazo tayinlashda Yoshlar ittifoqi, Xotin-qizlar qo'mitasi va mahalla fuqarolar yig'inlari kafilligi e'tiborga olingan bo'lsa, 2020-yilda bu ko'rsatkich 78 nafarni, 2021-yilda esa 111 nafarni tashkil etmoqda. Yoki deylik, Jinoyat kodeksining 73-moddasini qo'llagan holda 2019-yilda 2485 nafar, 2020-yilda esa 2099 nafar, 2021-yilda 2549 shaxs jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. Shuningdek, 2019-yilda 3 shaxsga, 2020-yilda 2 shaxsga, 2021-yilda 24 shaxsga oid ishlar bo'yicha jazolar yengilroq turi bilan almashtirildi. Yuqoridagi holatlarning barchasida avvalo sudlanuvchilarning xatosidan xulosa chiqarganligi, mehnatga halol munosabatda bo'lgan, bundan buyon to'g'ri yo'ldan toymay yurishga qat'iy intilayotganligi inobatga olingan albatta. Jinoyat oqibatida yetkazilgan zarar qoplanganligi sababli qonunda belgilangan qat'iy normaga muvofiq
ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlangan shaxslar xususida ham ayni fikrni ta'kidlash o'rinlidir. Xususan 2020-yilda 360 shaxs hamda 2021-yilda 776 shaxsga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish hamda ozodlikni cheklash jazosi o'rniga boshqa yengilroq jazo tayinlangan bo'lib, bu ham qonunlarimizning insonparvarlik tamoyillariga asoslanganligidan dalolatdir. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudining 2019-yil 21 yanvardagi hukmiga ko'ra 1962-yilda tug'ilgan Tinara Tukeyeva O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 116 moddasi 3 qismi bilan Jinoyat kodeksining 57 moddasi qo'llanib, eng kam oylik ish haqqining 30 baravari miqdorida jarima jazosiga sudlangan. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudi kassatsiya instansiyasining 2020-yil 10-dekabrdagi ochiq sud majlisida Tinara Tukeyeva va boshqalarga oid jinoyat ishi kassatsiya shikoyati asosida ko'rib chiqildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudining 2019-yildagi hukmi bilan aybdor deb topilgan vrachlarimiz, ya'ni Farg'ona perinatal markazi bo'lim boshlig'i Tukeyeva Tinara opa, Sufi Yusufjon aka xirurg hamda Maqsudov Muhabbat Ilhomovnalar Jinoyat kodeksi 116 moddasi 3 qismi bilan aybdor deb topilib, ularga tegishli jazolar tayinlangan. Biroq ularning kassatsiya tartibida yozgan shikoyatlari viloyat sudida chuqur o'rganib, ularning har bitta vaji muhokama qilingani oqibatida ular tomonidan sodir etilgan jinoyat qanchalik to'g'riligi muhokama qilinib, qaytadan ekspertiza tayinlangan, ya'ni birinchi bosqich sudi tomonidan muhokama qilish davrida Andijon viloyat sud ekspertlari tomonidan berilgan xulosa asosida ular aybdor deb topilgan bo'lsa, kassatsiya tartibida o'rganish davomida biz tomonimizdan ularning vajlari chuqur o'rganildi hamda Andijon viloyat ekspertlarining bergan xulosasi qanchalik to'g'riligi shubha uyg'otganligi sababli qayta ekspertiza tayinlangan. Respublika ekspertlar komissiyasi tomonidan ekspertiza o'tkazishda Andijon ekspertlari bir qator kamchiliklarga yo'l qo'ygani hamda ekspertiza xulosasi ilmiy amaliy asoslanmagani sababli Andijon viloyat ekspertlarining xulosasi noto'g'ri deb topilgan. Shu sababli respublika ekspertlar tomonidan berilgan ekspertizani asosga olib, jinoyat ishida lozim bo'lgan barcha dalillar qayta tekshirildi. Ekspertiza o'tkazishda qatnashgan vrach huquqshunos shifokorlar barchasi so'roq qilindi. Qayta so'roq qilish davrida shahar sudining hukmi bilan aybdor deb topilgan 3 shaxs aybi yo'qligi aniqlandi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasi 2 qismi tartibida harakatlarda jinoyat alomatlari aniqlanmaganligi sababli 3 shaxs oqlandi, reabilitatsiya etildi hamda jinoyatchi ish urug'idan tugatildi. Shifokor Tinara Tukeyeva ko'p yillardan beri Farg'ona viloyati perinatal markazi chaqaloqlar bo'limi boshlig'i bo'lib ishlab kelgan. Farg'ona shahar prokuraturasining qarori asosida Andijon viloyati sud tibbiy ekspertizasi byurosining 2018-yil 29-iyundagi 219 sonli komission sud tibbiy ekspertizasining ekspertlar komissiyasi xulosasiga asosan Tinara Tukeyeva aybsiz aybdor bo'lib sudlanib ketgan edi. Ammo shifokor Tukeyeva mamlakatimizda bo'layotgan sud huquq islohotlari tufayli yuqori sudlarga murojaat qildi. Ha, haqiqat egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi. Kassatsiya berganda xo'jayinim aytdi, adolat yo'q, bermang dedi. Ну мен бу нима билан яшай алмадым да, ни за что, эч канака күнү биз вина виновата я болуп берем dedim, yerimge hocayınımga aitmadım, berdim o kassatsiyaga. Meni akladı, oşunda adalat var mı ki? Adalat var eken, mine da sikor pijibayım da, adalat var eken, oşu sudyalardın mamilası, menge kılgan mamilası, ani spravidliyibi, ani endi men elden aldı da, yüzüm yarı buldu. 1980-yilda tug'ilgan Ilg'or Ahmadjonov Farg'ona shahar ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklarni oldini olish bo'limida profilaktika inspektori vazifasida ishlab yurgan vaqtida mas'ul mansabdor shaxs bo'lgani holda 2012-yil 20-aprel kuni qonun bilan berilgan vakolat doirasidan chetga chiqib, o'ziga biriktirilgan hududdagi Navruz to'yxonasida ishlovchi shaxsga to'yxonadagi idish-tovoqlarni olib chiqib berishni talab qilib, vakolat doirasidan chetga chiqqanlikda ayblangan. Tashkoba bo'lib ishlaganman, orqamda to'yxona bo'lgan. To'yxonadan biz hali pasport rejim bo'yicha
damlar, yani oğlumuz yok koyardı. Bari bitti, çay ne bileyim, tötte piyala alıp çıkıp, çay alıp çıkıp diyen yapım, sen onu mecburla gelsen. Yani o çay ne piyalarını, o şeydeki alıp kilitirişke mecburla gelsen de mansurlaşken. Vicdan yok, yani çay ne piyala diyen narsanız yok. Pul yok, iş nüme yok, ortada guvak yok. Maşifar falan böyle suda atıklarım. Ali suddan materyal dolayı taşa verişti, kesinlikle tartıda kuruştu, ispatlarını kilitirdik, hamma yolda çöntürü verdik, vicdan yokluyum. Yani narsa uzu yok, bitti nümayana uzu bilen gapir yaptı, telefonga zapis kıl yaptı, kereklik joyunu ol yaptı, bar opke verdik yani söz dozunu ol yaptı, uşağına iş kuzga yaptı. Yani ekspertize kımagen, Ali nümasını. Uzun ekereli cevabını kesip alıp durup, şunu sinagramla kılıp durup, şunu deva ekergizi yaptı, şunu bile mansurla var. 2012 yılı şu işler bugün olsa, 2021 yıl kare, 9 yıl orada şu gün oldu. Otamın közüden yaş yapken, eke, ben üyüge barıp, menge, şuna kadar işte, desem, benim yığla gendi, bunu hemme herkıl şuna etti. Ben misal, bu narsana kadar desem buladı. O yüzüge gelip durup, dadezge şu narsana yapırsınız, o yüzden hiç narsa ayıp bulmasa, dadesi gözünden yaş hakkında adam tügeydi, erkek kişi tügeydi. Şu, en nema bugene şu, de, adam da yüreği geldi, hancar sıkkanla kabul etti bu narsa. Asan narsamaz bu. Mahalledeki bir kılgı adamla, size boktan önyağıdır etti, şunu sen bu. Ha, ozu, o işle haydalgen o, o ozu napak edildi, aşınakı gepler deyem olasız da. Bu hazır geçem, aşı, okulun hükümü çıkkını geçe şu gebler oldu. Peki kursan bölgenlerden bu arayken, şunu kursan bölgenci ayım. Adamlar gelip, maladiyiz, gazını bas indigenlerden bu oldu. Nohaq işten boşab, ayıpsız aydorga eylengen İlgar Ahmadjonovning cinayet işi apelyatsiya instansiyası da korulup, hüküm özgarışsız kaldırıladı. Onun yazışmaları, şikayet arizaları, yukarı turuvchi ma'muriy idoralarga qilgan murojaatlari 9 yil davomida o'ziga qaytarib yuborilaveradi. Va nihoyat, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati kassatsiya instansiyasining 2021 yil 24 fevraldagi ajrimi bilan jinoyat ishlari bo'yicha Andijon viloyat sudi apellyatsiya instansiyasining 2013 yil 16 iyuldagi ajrimi bekor qilinib, ish yangidan apellyatsiya instansiyasi sudiga ko'rish uchun yuborilgan. Farg'ona viloyat sudi jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiyasining 2021 yil 2-iyun kungi hukmiga ko'ra Ahmadjonov Ilg'or To'lqinjonovichga nisbatan chiqarilgan jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shtepa tuman sudining 2013 yil 3-maydagi hukmi bekor qilinib, uning harakatida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 206 moddasi 2 qismi va bandida nazarda tutilgan jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli aybsiz deb topilib, Jinoyat protsessual kodeksining 83 moddasi 2 bandiga asosan reabilitatsiya qilingan va unga nisbatan yuritilgan jinoyat ishi tugatilgan. Hamda Ahmadjonovga reabilitatsiya qilinishi munosabati bilan yetkazilgan mulkiy ziyonni qoplash hamda ma'naviy boshqa ziyon oqibatlarini CPKning 304-312 moddalarida nazarda tutilgan tartibda hal qilish huquqi tushuntirilgan. Mahfuza Imomaliyeva O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha ta'lim vazirining 2018 yil 6-avgustidagi buyrug'iga ko'ra So'x tumani maktabgacha ta'lim bo'limi mudiri lavozimiga vaqtincha bajaruvchi etib tayinlanib, davlat tasarrufidagi muassasa mansabdor shaxsi bo'lgani holda o'z mansab vakolatlaridan qasddan foydalanib, bo'lim tizimiga kiruvchi maktabgacha ta'lim muassasalari ehtiyojlari uchun oziq-ovqat mahsulotlari xarid qilish uchun shartnomalar tuzishda O'zbekiston Respublikasining 2018 yil 9-apreldagi davlat xaridlari to'g'risidagi qonun talablarini buzib, tanlov o'tkazmasdan Azamat Buzruk mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan shartnoma tuzib, oziq-ovqat mahsulotlarini qimmat narxlarda sotib olib, davlat manfaatlariga juda ko'p miqdorda zarar yetkazgan degan ayib qo'yilgan. Birinchi So'x tuman sudi aybladi. Men ularga tushuntirdim, men noto'g'ri ish qilmaganligimni. 167 bilan prokuraturadan sudga oshirishgan, lekin bizni nimada oziq-ovqat shartnoma qilib shu bog'chalarga oziq-ovqat yetkazib berish shu bo'lim tomonidan bajariladi. Shu tarafdan narx-navo
ozoqat narxnavosi orqasidan noto'g'ri qimmat narxda mahsulot sotib olingandir. So'x tumanini dehqon bozorini ma'lumotnomasiga asosan ish qo'zg'atishgan. Chunki o'zi aslida biz moliya bo'limidan har oyda 5 ta tashkilotni tasdiqlagan viloyat Farg'ona viloyatining 5 ta tashkilotni tasdiqlagan ma'lumotnoma orqali narxnavoni qo'yardik. Lekin uni ham tan olmasdan shu so'xtikidan olib turib, o'sha so'xtiki bilan davlatni ma'lumotnomasini taqqoslab turib, menga 167 ni qo'llashgan. Keyin sizga sudda 167 chiqmadimi? Yo'q. Keyin sizga so'xtuman, jinoyatlar so'xtumasi nima jazo berdi? Menga 2 yil ati 45-moddani qo'lladi. 2 yil ati. Sizda qachon keyin apellyatsiya shikoyati berish bo'lsa bo'ladi? Qachon shikoyat berdingiz? O'sha yilda 2019-yili bir oy orasida shikoyat berilish ko'rsatilgan ekan, shu bir oy ichida berdim. Lekin viloyat apellyatsiya ishi rad qildi. Yana o'z kuchida qoldi So'x tumanini nimasi qarori. Keyin men Oliy sudga murojaat qilganman. O'sha kelganda uchrashuvga bordim, borib shu hamma nimalarni aytdim. Oliy sudda shu nima Komilov bilan Komilov o'zlari shartta qabul qilishganda oldilariga kirib, o'zim tushuntirib, hamma bo'lgan nimalarni aytib berganman. Jinoyat ishlari bo'yicha So'x tuman sudining 2019-yil 17-sentyabrdagi hukmi, jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudi apellyatsiya instansiyasining ajrimiga binoan hukm o'zgarishsiz qoldirilgan. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining 2020-yil 3-martagi ajrimi bilan jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudi apellyatsiya instansiyasining 2019-yil 17-oktyabrdagi ajrimi bekor qilinib, ish yangidan apellyatsiya instansiyasi sudida ko'rish uchun yuborilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha So'x tuman sudining hukmiga ko'ra Imom Ali va Mahfuza Kimsanovna Jinoyat kodeksining 205-modda 2-qismi A bandi va 209-modda 1-qismi bilan 1 yil muayyan hududdan mahrum qilingan holda 2 yil axloq tuzatishlari jazosiga hukm qilingan. Mazkur jinoyatchi jinoyat ishlari bo'yicha apellyatsiya instansiyasi sudi tomonidan ko'rib chiqilib, apellyatsiya instansiyasi sudida Imom Aliyeva tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari qimmat narxda sotib olinmaganligi aniqlangan. Bundan tashqari haqiqatdan ham davlat xaridlari to'g'risidagi qonunning 4-26-bandlarini buzib, tender o'tkazish qoidalarini buzgan holda tender o'tkazmasdan oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilganlik holati aniqlangan bo'lsa-da, O'zbekiston Respublikasining 2021-yil 14-yanvardagi 666-sonli qonuniga ko'ra ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga 175-8-moddasi bilan to'ldirilib, unga ko'ra davlat xaridlari to'g'risida rejalarini, shu jumladan davlat xaridlari o'tkazish tartib-qoidalarini buzganlik uchun yangi ma'muriy javobgarlik ko'zda tutilgan. Shunga asosan uning qilmishi jinoyat ishini ko'rish paytida ma'muriy javobgarlik hisoblanib qolganligi sababli qonunga muvofiqlashtirilib, 83-moddasi 2-bandiga asosan harakatlarda jinoyat tarkibi yo'qligi uchun apellyatsiya sudi tomonidan Imom Ali va Mahfuza oqlangan. Bosh qomusimizning 44-moddasida har bir shaxsga o'z huquq va erkinliklarini sud orqali himoya qilishi, davlat organlari, mansabdor shaxslar, jamoat birlashmalarining g'ayriqonuniy xatti-harakatlari ustidan sudga shikoyat qilish huquqi kafolatlanganligi belgilangan. Shu jumladan joylarda keyingi yillarda sudlarga murojaat qilish oshganligi, avvalo odamlarda sudga bo'lgan ishonchi ortib boryapti. Bir so'z bilan aytganda, bugungi ko'rsatuvimizda hikoya qilingan oqlangan odamlar taqdiri mamlakatimizda olib borilayotgan adil sudlovning prezidentimiz ta'kidlaganidek, sud ostonasiga qadam qo'ygan har bir inson O'zbekistonda adolat hukm surayotganiga to'la ishonch hosil qilishi kerak degan ezgu tamoyilning hayotiy ifodasidir.